Styuardessani noodatiy bir ish kuni qanaqa o'tishini bugun sizlarga ko'rsatib beraman. Oxirgi payt rejimim teskari bo'lib qolgani uchun обед da uyqudan turib, tezda yuz qo'limni yuvib, chemodanlarimni yig'ishni boshladim. Shuncha kiyimni qayerdan oldim deb so'ramoqchi bo'lsanglar, bu mana bir oyga Bakuga olib kelgan narsalar. Bugungi reysda man styuardessa emas, passajir bo'lib uyimga dam olishga uchib ketaman. Bunaqa kun ish jadvalimizda positioning deb nomlanadi. Bu reys uchun ham oylik olamiz. Orada bir ovqatlanib olib, yana davom etdim. Bir payt oynaga qarasam, уже kech tushib qolibdi. Shunga bir sekundda cho'milib chiqib, гривимni qilishga tushib ketdim. Yuzim makiyajdan sal dam olsin deb bo'yanmasdan to'rtta qoshimni tarab, labimga oddiy balzam surib oldim. Зато укладка m такой chiqdi. Laundryimni olaman deb eshigimni ochsam, kimdir eshigimni tagiga shunaqa sovg'a tashlab ketibdi. Uni ichida dush uchun набор, shokolad va shunaqa asal открытка bor ekan. Qolgan narsalarimni ham tezda yig'ib, formalarim bilan bitta chemodanimni dugonamnikida qoldirdim. Otelni resepsheniga tushganimda yana bir hamkasbim shunaqa pechenye sovg'a qildi. Keyin aeroportga borib, registratsiyadan o'tib olib, McDonald's zakaz qildim. Bahonada 100 mingta bo'lganim haqida ham video olishga ulgurdim. Aeroportni ikkinchi qavatida shunaqa Yangi yil uchun chiroyli fotozona qilib qo'yishgan ekan. Samolyotga chiqib olib, sumkalarimni joylab, uxlashga tayyorlandim. 2,5 soatdan keyin uyg'onsam, allaqachon Toshkentga yetib kelibmiz. Uydagilarim kutib olishdi. Aynan singlimni tug'ilgan kuniga uchib kelganim uchun sovg'asini сразу berdim. U ham menga 100 mingta obunachi yiqqanim uchun, u yog'iga millionta bo'lsin deb rasm chizib ketdi. Vlogim yoqqan bo'lsa, menga obuna bo'lishni unutmang.